bismillahi rohmanir bad so'rabdilar dirotgor naqqosh ustalarimiz tarafidan yog'ochlarga oymakorlik naqsh borasida rover degan jihoz bilan ana shu yog'ochlarga har xil suratlar tushirilar ekan unda insonlarni surati bo'lishi mumkin har xil hayvonlarni suratlari bo'lishi mumkin shu narsalarni tushirmoqligimiz mumkinmi mü, yoki yo'qmi mu, debdilar jonli narsalarni suratini chizish gunohi kabira ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz jonsiz narsalarni suratini chizish tabiat bo'lsin daraxtlar bo'lsin maysalar ta bo'lsin yoki tog'u toshlar bo'lsin va hokazolar ya'ni jonsiz ruhsiz narsalarni suratini chizish mutlaqo mumkin muboh ish ammo ruhi bor joni bor narsalarni suratlarini chizish mutlaqo mumkin emas chunki bu narsa sekin astalik bilan insonni shirkka olib boruvchi omildir bir insonni surati chiziladi avvalgi qavmlarni o'sha musavvirlariga o'xshash urug'larimizni solihlarimizni suratlarini chizib qo'yaylik ularning siymolari yodimizdan ko'tarilib ketmasin kelajak avlodga meros bo'lib esdalik bo'lib qolsin degan ma'noda chizishgan borib borib kelajak avlod ana yani shu urug'larini solih insonlarni suratlariga topinib unga sajda qilib unga ibodat qilishni boshlab yuborgan shu va bundan boshqa sabablar bilan bizning shariatimizda jonli narsalarni suratini chizish mutlaqo mumkin emas aytishi mumkin odamlarga sig'ingan ekan hayvonlarni kichik deb yo hayvonga sig'inadigan majusiylar ham ko'pu filni xudo deb bilishadi ajdahoni xudo deb bilishadi yoki boshqa bir hayvonlarni xudo deb biladiganlar bor buzoqchalarni sigirlarni xudo deb biladiganlar bor maymunga sig'inadiganlar bor shuning uchun umumiy olganda ruhi bor joni bor narsalarni suratlarini chizish mutlaqo mumkin emas payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki mana shunaqa suratlarni chizadiganlarga qiyomat kunida aytilar ekan ya'ni ular azobiga duchor bo'lar ekanda shunda ulardan so'ralar ekanki qani sizlar o'zlaringiz chizgan narsalarni tiriltirib beringlar ularga jon kirgizinglarchi deb so'ralar ekan albatta banda bundan ojiz xuddi shunday -e, siz duratgorlarimiz ham yog'ochga o'zingiz jo'natganingizdek qoplonni yo'lbarsni yoki boshqa bir hayvonlarni yoki insonlarni shaxslarni suratlarini chizsanglar albatta bundan mo'miy daromad orttirishlaring mumkin lekin qiyomat kunida ta alloh taolo so'rasa shu chizgan jonzotlaringga o'zlaring jon kiritinglar qani tiriltirib beringlarchi desa shu narsa qo'llaringdan keladimi qo'llaringdan kelmasligi aniq va tiniq buni hamma biladi shundoq ekan azizlarimiz duradgorlarimiz o'sha yog'ochlarga turli tuman manzaralarni chizishni o'rganinglar yo'lga qo'yinglar mana naqadar bizni yurtimizda osori atiqa bo'lgan binolarimiz masjidlarimiz madrasalarimiz bor ana shularni tariximizni ifoda etadigan manzaralarni chizishni yo'lga qo'yinglar shu maqsadga muvofiq bo'ladi ammo hargiz hargiz jonlik narsalarni suratlarini qo'ymanglar chizmanglar chunki o'sha narsani kimdir olib borib uyiga qo'yadi o'sha namozxon bo'lsa shu uyida shu jonli narsani surati turgan holda namoz o'qiydi borib borib uni devorga ilib qo'yadi yuqorida bir tabarruk qilib tepaga ilib qo'yadi unga alohida e'tibor beradi har kuni artadi uni qaraydi ta'mirlaydi va hokazo o'sha narsani tabarruk ko'rishni boshlaydi shu narsani ko'rgan farzandlari kelajakda borib borib o'sha narsani muqaddas bilib unga sig'inib qo'yishni yo'lga qo'yib yuborishi mumkin allohni o'zi asrasin bunaqa qilinmaydi deb hech kim kafillik berolmaydi mana shuning uchun sizlar shunday gunohi muosid ishlarga sababchi bo'lib qolmanglarda balki shariatda ruxsat berilgan tarafini amalga oshiringlar ollohni o'zi qo'llasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh